Assalomu alaykum qadrli YouTube kanali obunachilari. Inshaalloh navbatdagi zakazlarimizni Farg'ona viloyati Vodil tumaniga olib kelib o'rnatdik. Akamiz havas bilan chiroyli qilib uy solgan ekan. Shu yerga biz o'z ishlarimizni, ya'ni eshik romlarimizni, endi ehtimolga eshiklarimizni olib kelib o'rnatib berdik, xudo xolasa. Bu yerga biz 6 dona eshik qilib berganmiz, 7 ta ko'rishinglar mumkin. Bu tarafda mehmonxonasi chiroyli qilib klassik fasondagi eshiklarimizni qo'yib berdik. Bu tarafga esa oshxonalari, oshxonasiga plus bonusiga akamizga ichkari kirarishga oyoq kiyim qo'yadigan joyga chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu tarafda sanuzeliga yopiq holatda bo'ladi. Yopiq holatda sanuzeliga qo'yilgan. Bu yerda hojatxonasi. Hojatxonasiga yopiq holatda bo'lgan. Bu taraf xudolar 3 xonasi bonus spalni ekan. Spalnilariga chiroyli qilib aynalar solib, xolasa chotki qilib qo'yib berdik. Xudo xolasa ishlarimizni garantiyasi bilan qilib berganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Bundan tashqari akamizga plus xizmatlarimizni ham plus qo'shib berganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Plyuslari bilan polni aylantirib qilib berganmiz. Mehmonxonasiniki ichkarisini ham polni ko'rsanglar bo'ladi. Dabollari bilan chiroyli qilib qo'yib berdik. Ichki taraflar dabollari, tashqari taraflar polni aylangan holatda plyuslarimizni eshiklarimiz rangiga moslabgan holatda chiroyli chiqdi degan umiddamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Xudosi yaxshi arzonlar chiqarishda davom etamiz. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telefon raqamlarimizni pastga yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar.